Madina Munavvarada bir ayol bo'ladi, Janobi Rasulullohni ko'rgani keladi. Kechki payt suhbatga, suhbatni eshitmasdan ularni uyqusi kelmaydida, sahobiy ayollarni ham. Shunda Janobi Rasululloh munofiqlar hammasi o'ldirishlikka shaylangan payt bo'ladida, bunaqangi yosh-yosh bolalarni eshiklar tagiga qorovul qilib qo'yib turib, hammasini tekshirib kirgizadigan bo'ladi. Endi arab ayollari yuzini yopib keladi. Aytadiki, ayol yuzingni och deydi. Seni tanimasam Rasulullohning oldiga qo'ya olmayman, xavf bor, xatar bor Rasulullohga deydi. Ayol aytadi, yo'q, erimdan boshqasi yuzimni ko'rsata olmayman deydi. Ay, Rasululloh uchun keldim, men Rasulullohni yaxshi ko'raman deganda, agar Rasulullohni yaxshi ko'radigan bo'lsangiz, yuzingizni ochasiz deganda, Rasululloh deganda ular o'zini yo'qotib qo'yadi-da. Yuzini ochganda kamoli chiroyligidan haligi bola yuzidan ushlab qo'yadi. Borib bo'lgan voqeani xo'jayinlarga aytganda, xo'jayini ayoldan nima qiladida, Rasulullohning oldiga kelibdi, yo Rasululloh, shunaqa shunaqa ish bo'libdi. U ayolim deydi, sizni aytgancha muhabbati sizga bo'lgancha ochib yuboribdi, lekin shu ayoli to'g'risida nima qilgan, janob Rasul aytadiki, sal qisqaroq qilib. Uyingizga borasiz deydi. Erta bilan bomdoddan qaytgandan keyin tandiringizga deydi, o't yoqasiz deydi. Tandirga o'tinlarni olib kelib yoqadi, yoqadi. Ayol eriga itoatkor, o'tinlarni manosini cho'qi ko'p turadi, manosi yaxshi yonadi, olib kelib beradi. Rosa tandir qizigan paytda janob Rasul aytadiki, ayolingizga aytasiz, tandirga kiring deb aytasiz deydi. Ayolga aytadi, tandirga kiring deydi. Aytadi, yo'q deydi. Men o'tdan qo'rqaman, hamma qo'rqadi-ku o'tdan. Rosa laxta cho'q bo'lib turibdi. Shunda deydi, ayolingiz unamasa, meni o'rtaga qo'ying deydi. Rasulullohga muhabbatingiz rostdan haqiqiy bo'lsa, kecha aytyaptiriz, unda kiring deydi. Ayol ikkilanmasdan oyog'ini jamlab turib tandirga o'zini tashlaydida, janob Rasul aytadi, ayolingiz agar tandirga kiradigan bo'lsa, ustini yopib turib, keyin meni oldimga kelasiz. Ustilarini yopib Rasulullohning oldilariga boradi. Yo Rasululloh, aytganingizdek bo'ldi, ayolim siz aytgandim, tandirga kirdi deydi. Tandirga kirdi deganda, yuring endi borib ko'ramiz deydi. Yo Rasululloh, agar ayolimni o'rniga tosh tashlab kelganda u qolmaydi deydi. Yuring boramiz. Ikkinchi gapga e'tiroz yo'q Rasululloh. Borishadi, tandirni ustini oching deydi. Ochishib shunday qarashsa, ayol tandirning ichida o'tiribdi, kulchadek bo'lib o'tiribdi. Peshonasidan bir ikkita, uchta ter endi oqib turgan bo'ladida. Qo'llaridan olishib chiqaradi, hali erkak yig'laydi. Shunda aytadi Rasululloh, hammamizga tatiydigan bitta zo'r hadis aytadi. Nima deydi? Ey palonchi deydi. Qaysi bir qalbda deydi, Alloh taoloning rasuliga muhabbat bo'ladigan bo'lsa, dunyoni o'ti u yoqda tursin, jahannam ham uni kuydirmaydi deydi. Qalbda muhabbat bo'lib qolsa, inshaalloh mana shu hadis siz bilan bizga dalolat qiladida. Alloh hammamizni shunday muhabbat egalaridan bo'lishimizni nasib qilsin.